Sure Câsiye tercümesi 1. ayetten başlayıp okuyayımız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Nihayet şefkatlik ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayayım. Hamim. Bu kitap galip, hikmet bilen iş kılgıcı Allah tarafından nazil kılıngandır. Asmanlarda ve ziminde müminler için Allah'ın kudretini gösteren hakikaten nurgun deliller var. Sizlerinin yaratılışınlarda ve Allah ziminde tarqıtıb etken canavarlarda Allah'ın kudretiga cezmen işinidigan kavm için nurgun deliller var. Keçi bilen kündüzünün nöbetlişip turuşida Allah'ın buluttan yağmur yağdırıp onun bilen ölgen ziminni terildirişide ve şamallarının yönünüşünü özgertip duruşida düşünüdigan kavm için Allah'ın birlikini gösterdiğin nurgun deliller var. En şula Allah'ın ayetleridir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onu sana haklık bilen tilavet kılıp verimiz. Ula yani Mekke kuffarları Allah'ını ve onun ayetlerini koyup qaysı sözge işinidir? Her bir günahkar yalgancıga vay. O Allah'ın ayetlerinin özüge okup berilayotganligini anlap turdu. Ondan takabburlik qilgan halda goya onu anglamagandek küfrida çiң turdu. Gumrohlikda texim avzalaydi. Onunğa qattiq azap bilen hoş xabar bergin. O bizning oyatlarimizdan birer narsani bilgan chaqda, ya'ni onunğa Qur'on oyatlari yetgan chaqda uni masxir qiladigan narsa qilib oladi. Ana shula har qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Ularni oldida jahannam kutib turdi. Ularning erishgan narsalari, ya'ni dunyoda topgan mollari va bollari va Allohni qo'yib do'st tutgan narsalari, ya'ni butlari ularga hech narsaga asqatmaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Bu Qur'on onunğa işengen ve onunğa ergeçken kişiye kamil hidayettir. Rabbinin ayetlerini inkar kıyganlar en qattiq azapqa duchor bo'ladi. Allah'ın emri bilen denizde kemilerinin yürüyüş için sizlerinin Allah'ın fazlidan talep kılışanlar için, yani ticaret kılışanlar, belik tutuşanlar, deniz astıdan üncü rivayetlerini söz bilişanlar için ve Allah'a şükür kılışanlar için Allah sizlerge denizni boysundurup berdi. Allah asmanlardaki ve zimindeki nesillerin hemmisini kamali fazlidan sizlerge boysundurup berdi. Bunun da hakikaten kudreti ilahiyetini tefekkür kılıdığan kavm için Allah'ın kudreti ve birlikini gösterdiğin roşen deliller var. Müminlerge aytgan ki Allah her kavminin kılmışlarına yarışa ceza berdiğanlığı için ular Allah'ın günlerini ümit kılmaydiğanlıklarını ümit kılmaydiğanlarını, yani Allah'ın azabından korkmaydiğan küffarlarının yetkizgen eziyetlerini keçirsin. Kimi ki dünyada yaxşı iş qıysa, o özünün faydası üçün qılıdı. Kimi ki yaman iş qıysa, o özünün ziyni üçün qılıdı. Ondan keyin Rabbinlarning dergahıga qaytırlısılar. Allah yaxşılıqqa mükafat, yamanlıqqa ceza berdi. Şek şübhisiz ki biz İsrail avladığa kitapni, yani Tevratni, hikmetni ve peygamberlikni ata qıldık. Ulağa pak narsalarni rizq qilib berdik. Ularni zamonidagi jahon ahlidan ustun qildik. Ularga din işida roşen delillerini berdik.
faqat ularga ilm, ya'ni dinning rostligi qat'iy dalillar kelgandan keyinla ondan ular o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Rabbing haqiqatan qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan ishlar ustida hukm chiqardi. Ondan seni biz, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, din ishida ro'shan bir yo'lda qildik. Shu yo'lga ergashgin, bilmaydiganlarning nafs xohishlariga ergashmagan. Shubhisizki, ularning gumrohligiga moslashadigan bo'lsang, ular senden Allah'ның azabidan hech narsani daf'i qila olmaydi. Shubhisizki, dünyada zalimlarning ba'zisiga do'stdir. Allah taqvodorlarning do'stidir. Bu Qur'on insonlar uchun ro'shan paketlardir. Hidoyatdir. O'lgandan keyin terilishga jazman ishongan qavm uchun rahmatdir. Yomon ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni hayotlikda, mamatlikda ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Allah osmonlarni va zaminni haqliq bilan yaratdi. Her insanın qilmishiga yarasha jazo yoki mukofot berildi. Ularga zulm qilinmaydi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mana nefs xohishini iloh qilib olgan, Allah ozdurgan, haqni bilib turgan, Allah quliqini va qalbini pechatlab etgan va ko'zini pardlagan odamni aytib bergan. Allah azdurgandan keyin uni kim hidoyat qila oladi? Sizlar bulardan va'zi nasihat ammamsizlar. Ular, ya'ni qiyomatni inkor qiluvchilar, hayot degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va terilimiz, ya'ni tug'ilimiz. Faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi. Ularga bizning oyatlarimiz ochiq o'qib berilsa, ularning pakiti faqat agar rostchil bo'lsanglar, ota-bobolarimizni keltirib beqinglar, ya'ni terildiringlar deyishdan iborat bo'ldi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ular aytganki, Allah sizlarni terildiradi. Ondan ajlinglar bitganda vafot qildiralaydi. Ondan shak shubhisiz qiyomat kunida sizlarni yig'idi. Lekin kishilarning to'lisi Allohning qudratini bilmay, qayta terilishni inkor qildi. Osmonlar bilan zaminning podshohligi Allohga xosdir. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda kofirlar ziyon tortadi. Her ummatni qo'rqinchning qattiqligidan tizlangan holda ko'rsan. Her ummat o'zining nomi amaliga chaqiriladi. Ular bugun qilmishinglarga yarasha mukofotga erishsizlar yoki jazoga uchraysizlar deyiladi. Bu bizning kitobimiz, ya'ni nomi amal sizlarga haq bilan so'zlaydi. Biz qilmishinglarni yozdirib turgan edik. Ya'ni farishtalarni amallaringlarni yezib turishga buyurdik. Iymon etgan va yaxshi ishlarni qilganlarga kelsak, Rabbi ularni o'zining rahmati doirasiga kirgizadi. Bu ro'shan murodga yetishdir. Kofirlarga kelsak, ularni ayıplash yuzidan ularga, mening oyatlarim sizlarga o'qib berilmadimi? Sizlar cho'ngchilik qilib uningga iymon etishdan bosh tortdinglar. Sizlar gunohga cho'mgan qavm edinglar deyildi. Sizlarga Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Qiyomatda, ya'ni qiyomatning bo'lishida hech shak yo'q deyilsa, sizlar haddidan ziyoda sarkashlikinglardan qiyomatning nima ekanligini bilmaymiz. Faqat uni bo'lishi mumkin deb gumon qilamiz.
Onunğa biz haqiqiy ishonmaymiz dedinglar. Ahiretde ularning qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ular dunyodagi chaqlarda masxir qilgan azob ularni o'rib oladi. Ularga deyiladi: sizlarning mush kundagi muloqotni unutganliginglarga o'xshash bugun sizlarni unutamiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib unutib qolgandek muomala qilamiz. Sizlarning joyinglar davzax bo'ladi. Sizlarga sizlarni azobdan qutqizadigan hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Bu shuning uchunki sizlar Allohning oyatlarini masxir qiladigan narsa qilib oldinglar va sizlarni dunyo tirikchiligi oldi. Bugun ular davzaxdan chiqarilmaydi. Ulardan tavba qilish va ibodat qilish bilan Allohni rozi qilishmi talab qilinmaydi. Cemi hamd sana osmonlarning Rabbi, zaminning Rabbi va olamlarning Rabbi Alloh xosdir. Osmonlardagi va zamindagi ulug'liq Alloh xosdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir.